Azar Yaxshiboyevga qarshi o'ynamaydi. Chelsi yetakchisiga Real Madrid xaridor MU Real to'purarini APRga taklif qilmoqchi. Assalomu alaykum, Real Madrid oilasi Qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi eng so'nggi yangiliklar tarkib bilan shiyordamiz. Azar Yaxshiboyevga qarshi o'ynamaydi. Madridning Real klubi yarim himoyasi edi nazar. Chempionlar ligasi doirasidagi Sherifga qarshi o'yinda jamoasiga yordam bera olmaydigan bo'ldi. Jurnalist Carlos Rodriguezning xabar berishicha 30 yoshli belgiyalik futbolchi jarohati tufayli jamoa bilan mashg'ulot o'tkaza olmaydi. Yarim himoyachi jamoa bilan Tiraspolga ham bormaydi. Avvalroq Azar xuddi shu sababga ko'ra Ispaniya chempionati doirasidagi Granadaga qarshi o'yinda ishtirok etmagandi. Futbol ko'rib turishingiz mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting, 100% bonuslar, super kishpiklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Chelsi yetakchisiga Real Madrid xaridor. Chelsi yarim himoyachisi Mason Mount adolatsiz munosabatda bahona qilib, London jamoasidan ketishini mo'ljallamoqda. Futbolchiga jamoa yulduzdek munosabatda bo'lishni istaydi, shuningdek klub rahbariyati yaqinda unga taklif qilgan yangi shartnoma shartlaridan ham norozi. Shunday qilib, Angliyaning transferi amalga oshishi tobora aniq bo'lib borayotgan ko'rinadi. Ispaniyaning Fijashish nashri xabarga ko'ra, madridliklar ushbu kurashda favorit hisoblanadi. Transfermarkt portali 22 yoshli futbolchini transfer narxini 75 million evroga baholamoqda. MU Real to'purarini APRga olib kelmoqchi. Joriy mavsumda Realda muvaffaqiyatli o'ynab kelayotgan braziliyalik hujumchi Vinicius Junior Manchester United qiziqishlari doirasiga tushib qoldi. El Nation nashrining jurnalistining yozishicha, qizilibislar futbolchi uchun Qirollik klubidan ko'ra qulayroq shartnoma taklif qilmoqchi. Biroq Viniciusning Real Madrid bilan 2,5 yilga mo'ljallangan shartnomasi bor. La Liga joriy mavsumda 21 yoshli hujumchi 13 ta o'yin o'tkazib, 8 ta gol urdi va 2 ta golga uzatma amalga oshirdi. Siz eng zo'rga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. Hala Madrid, olg'a Madrid.